Assalomu alaykum rahmatullohi va barakat. Karimjon usta obunachilari, hammanglarga bugungi kunlar xayrli o'tsin deb, Alloh kuch-quvvat bersin deb shu novvosimiz sotiladi akalar. Bo'ylari 1.30 plus. Yosh oyliklari 12 oylik atrofida. Yeb ichishlari sog'lom, xo'ramolimiz. Orqa boshlari, yuvoshliklari, yuvosh akalar mana orqa boshlari. Mana tindaqlari, stakan tuyoq deydimi, shunaqa. Narxini 22,5 million xayri bor deyapmiz akalar. Kelishadigan joyi bor. Dastavkasini xudo xolasa kelishamiz. Kimga ma'qul kelib qolsa, mana hamma yo'g'i joyida molni. Yemoq, ichmog'i joyida. Xudo xolasa olasizlar, tonna qilaman deganlar uchun akalar. Ayoq qo'li buzuq, chiroyli novvos. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin akalar. Joninglar sog' bo'lsin, hammanglar ishlaringlarga omad.